Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talabalar, tabobat ixlosmandlari. Imom Suyuti rahmatullohning tibbi nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. O'tgan darsimizda jigardagi og'riqlar, turli qorindagi og'riqlar, ich ketishlar, shuningdek zotiljam pleurit bo'yicha so'z yuritgan edik. Bugungi darsimiz vodyanka. Asit desa ham bo'ladi, istisqo desa ham bo'ladi. Ushbu mavzuni biz biroz oldin muhokama qilgan edik dedi muallif. Abu Hurayra radhiyallohu anhu aytadilar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir kuni tabibni qorin ustidan bir kishining qornidan kesik qilishni buyurdilar, iltimos qildilar. Aniqrog'i u kishi qorindagi og'riqlar, surunkali og'riqlar bilan azor chekar edi dedi. Shunda u kishi aytdiki, "Ey Allohning rasuli, bu holatda tabobat yoki tib mohiyati, san'ati biror bir yordam berishi mumkinmi? Ya'ni bu holatda tibbiyot biror yordam bera oladimi?" dedilar. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, agar shunga o'xshash bir usul muvaffaqiyatli o'tgan bo'lsa, unda ushbu usulni qo'llangizlar. Mana shu holatda qo'llangizlar. Xuddi shuningdek, ushbu holatda ushbu bemorda tabiblarning aytishi bo'yicha uni demak, punktsiya qilib, istisqoda assitda undagi suyuqlikni chiqarib tashlash orqali tavsiya etilgan bo'lsa shuni qilingizlar degan ma'noda aytadilar. Bu istisqoning turli ko'rinishlari assit deb ham nomlanadi dedi muallif. Bu istisqoning eng yomon ko'rinishi. Garchand ba'zilar aytishadiki, boshqalar aytishadiki, bundan ham yomoni bor. Uni anasarka ham deyishadi. Mana shu so'zlar bilan ushbu mavzu ham yakunlangan. Istisqo. Bunda jigarning surunkali kasalligida izoh uchun aytmoqdamizki, surunkali gepatit kelib chiqadi va o'zining jigarning to'qimasi biriktiruvchi to'qimaga aylanib boradi. Bu sirratik o'zgarishga ko'pincha orqaga qaytish jarayoni juda og'ir. Ya'ni unda o'z funksiyasini jigarning to'qimasidek bajara olmaydigan biriktiruvchi to'qima paydo bo'ladi. Jigar bora-bora o'z vazifalarini bajara olmay qoladi. Oqsillar ishlab chiqarish, oqsillar esa o'zi bilan suyuqlikni olishi, qonni, demak, iyuvchanligi, immun hujayralar uchun bo'lgan oqsillar ishlab chiqarilishi va hokazo. Tuzlar almashinuvi, bunda suyuqlik qorin bo'shlig'ida yig'ila boshlaydi. Ya'ni o'tkazuvchanlik oshib ketadi, tomirlardan tashqariga suyuqlik chiqib boshlaydi va to'planadi. Bu suyuqlik xuddi zardob kabi o'zida kerakli mahsulotlarni ham saqlaydi organizm uchun. Bir tarafdan o'z suyuqlikni chiqarib tashlashga to'g'ri keladi. Ammo undagi ko'plab foydali mahsulotlarni ham chiqib ketishiga sababchi bo'ladi. Organizm juda qiyin ahvolda bo'ladi. Mana shu yerda, demak, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aynan jarrohlik usulini ko'rsatmoqdalar va bu narsani qilish lozimligini va bu amaliyotda bir foyda bergan bo'lsa, albatta buni qo'llash kerakligini ta'kidlamoqdalar. Demak, mana tib ahliga murojaat qilmoqdalar Rasululloh alayhisalom. Mana shu usul bilan davo muvaffaqiyatli o'tgan bo'lsa, bu narsani qo'llash lozimligini bir sahobaning savollariga javob tarzida keltirmoqdalar. Oldingi darslarimizda biz tuyaning suti va uning peshobini aynan mana shu jigar sirrozida assitda foyda berishi haqida so'z yuritgandik. Bu yerda yana qayta takrorlamaganlar, chunki bu narsani muhokama qilganmiz demoqdalar muallif. Shu bilan birga jigarga gepatoprotektor,
Jigarning hujayralari gepatotsitlar uchun himoya vazifasini, ularga oziq-ovqat bo'la oladigan mahsulotlarni qabul qilish kerak bo'ladi. Albatta, bu yerda ham sababini bilishimiz kerak. Infeksion sababmi? Infeksiyani yo'qotish kerakdir. Organizmni immun tizimini kuchaytirib, infeksiyani yo'qotishga harakat qilishimiz kerakdir. Balki safroviy bo'lishi mumkin. Sabab safro ko'payishidan jigardagi sirratik o'zgarish, uning demak g'ayritabiiy bo'lib kuydirishi hisobiga va o'sha joydagi to'qimalarda demak sklerotik protsesslar deyiladi. Bujmayib ketish va to'qima o'z xususiyatini bajara olmaslik tufayli kelib chiqishi mumkin. Har bir holatda biz sababini aniqlashimiz kerak bo'ladi va shunga qarab ish yuritishimiz kerak bo'ladi. Ammo punktsiya orqali suyuqlikni chiqarib yuborilganda, qorin katta do'mbirada shishib turganda, ichida suyuqlik yig'ilib turganda boshqa iloj qolmaydi. U suyuqlik o'zidan-o'zi so'rilib ketishi qiyin. Bunda jarrohlik yo'li bilan yoki punktsiya yo'li bilan suyuqlikni ortiqchasini chiqarib yuborish kerak bo'ladi va bemor shunda ahvoli nisbatan yaxshilanadi, nisbatan yengil nafas oladi va uni yana hosil bo'lmasligini chorasini ko'rish kerak bo'ladi. Davolanishni davom ettirish kerak bo'ladi. Keyingi dardga o'tamiz, bu enurez. Enurezga kelsak, u asosan yosh bolalarda kuzatiladi, o'spirinlarda kuzatiladi deydi. Enurez bu, demak, peshob qilib qo'yish, ixtiyorsiz siyib qo'yish, ho'llab qo'yish ham deyiladi, tagini ho'llab qo'yish. Ya'ni peshob tutolmaslik, siydik tutolmaslik. Bu holat ba'zi holatlarda kattalarda ham bo'lishi mumkin, patologik bir kasalliklar tufayli. Lekin yosh bolalarda odatda ma'lum bir davrda ba'zi bir sabablarga ko'ra kelib chiqadi. Shu haqda so'z yuritiladi. Mana aytilmoqdaki, muallif aytayaptilarki, u mana shu enurez holati sovuqdan bo'lishi mumkin. Shuning uchun bolalarni issiq kiydirish kerak. Izoh uchun aytaman, darhaqiqat sovuq tushishi bilan bizga ham murojaatlar ko'p bo'ladi. Yosh bolalar tez-tez qatnab qoldi yoki kechasi hul qilib qo'ydi ishtonini deb kelishadi ota-onalar va e'tibor bersam, aynan sovuq tushishida bu narsa ko'payadi. Shuning uchun bunday bolalachalarga issiq kiyintirishni, oyog'iga bir grelka qo'yish, issiq tutish, vanna oyoqda vannalarni qilish tavsiya qilamiz. Mana davomida muallif keltiradilarki, bunday muammoli kishilarda odatda ratsioniga, o'zlarining taomlanish ratsioniga daraxt yelimi, mastika va asal tavsiya qilinadi. Ular demak, suyuq taomlar, sho'rvalar, tarvuz, shakarli suvlar va shunga o'xshash taomlarni iste'mol qilishdan voz kechish kerak. Iste'mol qilmaslik kerak deyiladi. Deyilgan. Mana shu bilan yakunlanadi. Bu yerda ham katta gap bor. Yosh bolalarga ko'pincha ko'p suyuqlik berib qo'yishadi, ayniqsa kechki vaqtda. Yosh bolalar kechki vaqtda ko'p suyuqlik ichishi kechasi yana ishtonlarni ho'llab qo'yishiga ham sababchi bo'ladi. Albatta, bu rejimga ham bog'liq. Shuning uchun buni so'raymiz. Qancha vaqt va oxirgi yotishdan oldin qaysi vaqtda qancha miqdorda suyuqlik ichmoqda? Shuning uchun mana shu holat bo'lgan vaqtda bola shunday peshob tutolmasligiga duchor bo'lganda kechqurun aytaylik shomdan keyin imkon qadar suyuqlik ichmaslikka. Ichsa ham chanqoqni bosadigan darajada iliq holatda, sovuq emas. Qultum-qultumlab oz-ozdan ichib qo'yish va yotishdan bir necha soat oldin ichida mana shu suyuqliklarni ichmaslik, suyuq taomlarni ichmaslik tavsiya qilinadi. Bu ham ahamiyatli ekanligini ko'rsatilmoqda. Endi ba'zi holatlar bo'ladi, jiddiy nevrologik sabablar tufayli bo'ladi. Izoh uchun aytish kerak, bunda maxsus o'zining kimyoviy dorilari ham borki, bu qovuqning, peshob yig'aydigan qovuqning detruzer, o'sha maxsus halqali qo'yib yuboradi yoki ushlab turadigan mushaklardan iborat bo'lgan jomi bor.
xuddi jomday sfinkterga o'xshagan mana shu ushlab turish funksiyasini bajaradigan mushaklarning biroz bo'shashi, salqib qolishi shu tufayli kelib chiqadi. Ba'zi holatlarda uni o'sha mushagini innervatsiyasini o'zini mustahkamlash uchun ma'lum bir dorilar beriladi. Yo bo'lmasa qovuq to'lib ketib, keyin toshib, keyin demak, ushlanmaslik bo'lishi mumkin. Bunday holatlarda ham demak, urolog mutaxassisiga ko'rinish kerak bo'ladi va to'g'ri sabablarini aniqlab, to'g'ri tashxis qo'yib, to'g'ri muolaja olib borish kerak bo'ladi. Mana shu bilan yakunlaymiz. Bu yerda muhimi ma'lum bir tartibga rioya qilish. Oddiy ko'rinsa-da, sovuq ta'siri, suyuqlikning ta'siri ham ahamiyati borligini birinchi o'rinda o'shani to'g'irlash kerak. Agar shu tartibga rioya qilgan holatda ham xullab qo'yish bo'layotgan bo'lsa, bunda o'sha qo'shimcha dori-darmonlar berish kerak bo'ladi, sababini aniqlash kerak bo'ladi, ba'zida vaqt kerak bo'ladi. Aytaylik, 2-3 yoshdagi bolalar ba'zilari biroz kattaroq yoshda ham shunday tagini xullab qo'yadi. Lekin ma'lum bir rejimga kirsa, ertalab kechqurun, yarim tunda ham ona farzandini uyg'otib to'sishi kerak. Refleks hosil qilish kerak. Shu ham muhim narsa hisoblanadi. Ba'zida ona aytsa, "Yo'q, men uni kechasi to'smayman, ertalab ham to'smayman" desa, demak, bu onaning aybi bo'ladi. Bolani ma'lum bir vaqtda to'sib turib o'rgatsa, demak, mana shu peshob qilib qo'yish ham kuzatilmasligi mumkin. Shuni o'zi bilan tartibga kirishi mumkin. Organizm reflektor holatda o'rganadi shuni. Agar jiddiy bir kasalligi bo'lmasa. Lekin shunga ham rioya qilmasa, ona uni yarim tunda ham to'sib turmasa, qovug'ini bo'shatmasa, u oxiri oqibat qovuq bo'shol, ya'ni tutolmasdan qo'yib yuboradi. Chunki suyuqlik u ichida to'lib toshib ketdi. Demak, mana shu holatlarni ham inobatga olish kerak. Bu haqida tafakkur, tasavvur qilishimiz kerak. Onalar ham shuni o'ylash kerak. Mana shu so'zlar bilan yakunlaymiz ushbu darsimizni. Xato kamchiliklar bo'lsa kaminadan, yutuqlar bo'lsa Allohdan. Navbatdagi keyingi darsimizda bavosil, gemoroy haqida so'z ochamiz. Revmatizm, ishiyas kasalliklari navbatda turibdi. İnşallah g'oyibona ko'rishkunimizcha xayr deymiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.